Asırlarımız kan tüz bırak. Kanlarınız oğru çıktan biz yırak. Ozmoz gongillerden kotara iteyimiz. Bunun için asla hafa bulmaysız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kanda kola takam sen kule bak. Zor tövüde bizni koruyun her hafta. Asırlarımız ya hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Bravo sariyog'ni tanlang. Bravo. Haqiqiy sariyog. Haqiqiy lazzat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz kutgan o'sha xafa bo'lishoq ko'rsatuv yana efirda. Bizda xomiyimiz bor. Bosh xomiyimiz Bravo sariyog va sut mahsulotlari. Hamkorlarimiz ham bor. Hamkorlarimiz Louis Gabor brendi, diplomat erkaklar kiyimlari, Nikolakam savdo belgisi. Demak, bugungi dasturimizda xafa bo'lishoq. Sen meni canım. Anola dağlarım dasta dasta. Qiynamasdan kilo qilasta. Oyla oyla sekin asta. Nola dağlarım dasta dasta. Qiynamasdan kilo qilasta. Seni sog'indim asalim sog'indim go'zalim sog'indim. Qaddi baland yuzi yo'q bir bolasi de kecha uxlamadim bugun uxlamayman men aniq bilaman men seni sevaman yaxshiman osmondan kechalari bedorman lekin siz bilmaysan so'zi yo'q nog'im bir bola aklım açarsın çollardır edi sevmezden yürek siz beni yüreğim hasta nola doklarım dasta dasta kıyınamazdan kilo kılasta oyla oyla sevgin asla sevgisi beni yüreğim hasta canginem seni Ben yarımga aylanasan Oyla oyla sekin asta Sevgisiz manu yuregim ha Mahi Tabo Haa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 a
seni xumaring men, sen şirin azabımsan. Yaxshiman men, yomonman, bilmay o'zim hayronman. Seni xumoring men, sen shirin azobimsan. Qiynamasdan kela qolasan. Kelasa sevgisiz meni, yuragim xasta, noladoqlarim dasta-dasta. Qiynamasdan kela qolasan. Mahim tabohlarim. La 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 la. O'ylab ko'rdingmi menga parishon. Kechalarim o'ylayman. Yolg'izda bosmondan kechalari bedorman. Nekitimni yoki bilmaysan. Jangina men seni xumoriman. Sog'indim. Seni sog'indim. Assalom sog'indim. Go'zalim sog'indim. Seni sog'indim. Assalom sog'indim. Demak, ko'rsatuvimizni vaqtini cho'zmagan holda bugungi o'ljamizni taklif qilamiz. Teleboshlovchi Gapio ko'rsatuvining
serqirra ijodkori, rejissyor Anvar Salimov. Keling Anvar aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz. Qani tush kelibsiz? Rahmat, rahmat. Salomatmisiz? Rahmat, yaxshi keldingizmi? Endi sizni taklif qilgandan keyin ilojimiz yo'q. Dirshod akamni ham taklif qilamiz. Keling Dirshod aka. Keling Dirshod aka. Yurib kelishlaridan. Mana bu mamiqqina yastiqchalar sizga mo'ljallangan. O'tiring marhamat. Assalomu alaykum Dirshod aka. Bellaringiz botmasin aka, mana. Assalomu alaykum akalar, xush kelibsizlar. Yaxshimisizlar? Dirshod aka, yaxshi keldingizmi? Anvar aka, siz yaxshimisiz? Yaxshiman, yaxshiman, Xudoga mehnatlar shukr. Sanjar, bilasizmi, eng qizig'i sizlarni ko'rsatuvlarni mana shu telekanallar ochilgandan beri mana shu loyihalar efirga ketayotgan vaqtdan boshlab ko'raman. Muxlisman desam yolg'on bo'lmaydi. Chunki menga yaqin odamlar juda ham ko'pchiligini shu tushirganmiz. Xafa bo'lish yo'qqa chaqirgansizlar. Ayniqsa Ahrorni ko'rganimda qo'shmatibdi. Loyihani o'z muxlislari bor, o'z mavqei bor, o'zini yo'nalishi bor. Eng muhimi qochib yurardim dedilishdiga. Dirshoddagi bizani ko'rsatdimiz yaqinlashmasiga harakat qilib yuribdilar. Qarasam so'rtib ekanini deyibsiz. Gapio jamoasini biz kichkinaligimizdan ko'rib qotib bo'lganmiz. Mani haligacha xafa bo'lish emas. Gapio deb chaqirishadi. Rahmat, rahmat. Boringlarga shukr, sizlarni ham. Endi Sanjar bir narsaki, mana shu gap yo'q so'zini ma'nosida insonlarni o'zaro muloqot qilgandan kelib chiqqan so'zda bu. Hamma gap orasiga uzr gapini. Mana hozir 15 ta gap gapirsa, baribir o'rtasiga yo'q, bitta yo'q, ikki marta gap yo'q degan so'z shuncha kiradi. Mana xafa bo'lish yo'q-a? Gap yo'q. Bu aka-ukadek xafa bo'lish undan gap yo'q aka-uka. Anvar aka, hozir biz nima haqida gaplashayotganimiz aniq qiziqayotganlar bor. Anvar aka bilan nima hazil qilibdi deb tomosha qildik, keyin yana gaplashaveramiz. Xo'p bo'ladi. Marhamat, tomosha qilamiz. Xafa bo'lish yo'q. Dirshod aka, xush kelibsiz, yaxshimisiz? Rahmat yo'q demay kelganingizga. Endi qandoq yo'q deyman, chaqirib oldingmi? Qo'yib, qo'yib. Aka, Anvar aka bilan bitta hazil qilmoqchi deyibsan, yordamingiz kerak. Xafa bo'lib qolsangchi. Ya'ni men xafa bo'larlar, sizdan xafa bo'lmasdan. Bo'ldi, ko'p hazillashib turamiz-da. Bo'ldi, gapir, yaqinda u ham meni boplardi. Ayo'g'e. Bo'ldi, yordam beraman. Siz aytmasangiz bo'ldi, kafega chaqirib berasiz. Klinikaga jiyaningiz kasal bo'lib qolgan bo'ladi, o'sha qolib olib berasiz, bo'ldi. U yog'ini ssenariy tushuntira olaman, hamma oldi aytmay. Bo'ladi. Mana sizdan qochaman. Bo'ldi, oke. Yo'q yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Kelishni boshladik. Ko'rdik, o'm. Boshlanishiga bitta choy. Buni qaymimizda o'zingizni firmingizni nimalar bor? Nima go'shti bormi? Mol go'sht. Yo'qsiz, men detadamanda. Salatin. Salatlardanmi? Boshkemmi, Toshkemmi degan salati bor edi. Bo'ldi, o'shani bering yetadi. Chunki mana parhezdaman sizga o'xshab. Choy tezlashtirar ekan. Kecha ko'rsatuvni ko'rib turaru. Odam to'g'risini aytsa maza qildim. Qara, 25 yil bo'ldi shu narsaga. 25 yil. Yaxshi o'tiribsizlar? Ha, choy. Sizga 25 yil oldingi qilingan. Mana shuni mana navralarim ham ko'rib kulib o'tiribdi-da, xursand bo'ldi. Siz qani shu kulishganda? Yo'q. Ingamas, ingamas, Anvar. Oke. Mana seni aytaman. 25 yil oldingi qilingan narsadan hozirgi qilinadigan narsa o'ta kuchli bo'lish kerak. Dirshoddagi telefon qo'rish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, men o'zim qo'yman. Qayt, ana mehribon qayt. Katta bo'lgan sari ular bola ham katta bo'ladi-da. Qaysi fikr bo'ladi? Xo'p. Alo, Hajiyan. Va alaykum assalom. Ha, hozir bir joyga kiruvdi, Anvar aka bilan birgaman. Xo'p, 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 xavotirman. Bo'ldi, xo'p. Ey Anvar. Opam navarasi bor-u, 3 kundan beri mazasi yo'q. Ko'zini ham ochmayapti, doktor ham tayli gap gapirmayapti. O'shanga hozir jiyan yig'lab telefon qildi. Mana bitta ali nima deydi, chiqatoy tepasanisida yotibdi-da. Bechora. Bechora 7-6 to'ldi. O'g'lingga xizmat qilgansan-u? Opamning qiziniki. Chiqatoydanmi? Ha, ha, ha. Shuna kiramiz, chiqamiz.
Anvar aka bilan Dilshod aka kelishdi. Ko'chadan kirishyapti. Men ko'rdim, kuzatyapman. Aktyorlar tayyormi? Tayyor, hammasi tushuntirildi. Bo'ldi, palataga kirishyapti. Assalomu alaykum. Doktor, tinchlikmi? Bemorda hammasi yaxshi. Qilishga hojat yo'q. Hamma laboratoriya tekshiruvlar, qon tahlillarini qildik, siri tahlillarini qildik. Kelib o'zi o'sha bosh MRT'sini ham qildirdik. Qo'rqishga hojat yo'q edi. Hozir endi kichkinagina diagnostik tekshiruvimiz bor. O'shalarni amalga oshirib sizlarga aniq tashxis etamiz, nimalarligini. Hammasi joyidami? Hammasi joyida. Yurak urishlari ritmichidan. O'shani siz qilmang, hammasi xotir olmang. Bola sog'lom. Qondagi gipoglikemiya, qondagi qand miqdori tushib ketganligini ham bo'lishi mumkin. Men baribir tushunmayman. Hozir yana ko'ramiz. Nima ish bo'lsa qilinglar. Qo'ldagancha hamma harakatlarni qilamiz. Sizlar engilaringiz tushkunlikka tushmanglar, qo'rqmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi, xo'p? Doktor, nima ish bo'lsa keturaman dedi. Xo'p bo'ladi. Üç günden beri mazası yok değilsen akıyor bravo telefonsa bu miydi mi? İşlerden boşamayattı diye bu ya. Biz yani işliğimiz cihan. Burada balon tepesi anak duruyor. Anlar bas burnun bir dakika. Ko'zini ochdi. Seni ko'zini ochdi. Qo'y, yuzda ehtiyot chiqdi. Qo'y. Qani, ochmoqchi bo'l. Yo'q, yo'q, yaqinlashdi. Hop, yaqinlashdi. Mana qo'lni ushlayman, uning ko'zini shatta ochdi, dedim. Qo'limda chuq chiqarib oldi. Hozir. Bo'lishi mumkin, shuna qararsa? Yo'q, ey, bosh bo'lamiz. Nasıl insanlar maske işkurlama? Ya dalga geçti bu yüzden. Şuna bakarsın. Ne acıllan geldi? Nasıl acıllan geldi? Sıksa bir gün boluşmuyor mu? Diye ki. Az balantı pesi yapıyoruz. Siz o yüzden çıldırma mı? Ama sana. Sıla hayal zorlamayla. Hop hop meyla. Her şey amşı toham oldu. Bu mesela. Adası yam yürür acı işi bırak. Kendi diyen bolan bol keser bol. Sen? Mesela abi, bizde beni cüda yakın adam dedi. Ben burada nerede cüda ciddi kalıma. O zaman otanım ben lisede yok şikayetliydi. O kadar lisede yok şikayetliydi. Ben o zaman tabi bu kötü koyamadım. Şöylesin dedim ben de. Burada nerede hazır bu muydu bana kitap ki? O zaman şart başı kolunuz bunu onda kurtar geldi. Mesela kanım gözünü açmaktı ki. Ben bana kitap ki. Çıkı içiyle böyle mesela kıldı kolu gibi şurada kolum koymak için. Mesela kolum bana kızı kurtardı bu. Zira batını mı? Muhammed abi. Vay, şuna kız çoğalıysın bu yere gelsene. Muhammed abi. Vay, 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 vay. Ben. O şu kare, kare. Kare, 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 kare. Muhammed abi. Kanı, ne mi hazırlaşmasız? Kanı git okul hazır koyup gelmez. Bana üç günden bir kozunu açmıyor. Sınav ki ki olur hazırlaşmasız. Sıkır, sıkır. Kanı kozunu açken. Bereket olmayayım, bereket olmayayım. Ben hazır kutkanım. Gör siz ki, kanaka insansın mıydı? Ben dışkanın hürmetleri geldim. Dışkan başına uçuna korku geliydi. Hazırlaşıp yakın oldu bak mısın? Aktrisi geyfiyle cağıl kılıp çıkıp getirsin de. Aç mıydı? Muhammed Ami. Bu Muhammed Ami. Bu balam. Muhammed Ami. Gözünü aç bana Muhammed Ami. Ne bakıyorsun bana? Mablag'i ishlaganmi? Xo'p beradigan narsalami? O'qiyashing yaxshimi? Maktabga borgim kelmayapti. Uning ustiga adam bilan oyim ajrashmoqchi. Bo'lam yaxshi emas, bilmasa. Bilasan mi ota-onang? Ana, ketdi bo'ldi. Qayoqqa? Ya'ni o'zi biladi, bir narsa qoladi. Ham hazillashgan, xafa bo'lib qoldi. Qani onasi qirg'izib yuboringlar. Endi ustini hozir ko'zini ochdi. Ana ustini kim tashlasin? Yo'q, yaxshi, yaxshi tuzuk.
Hozir eri ko'zini ochdi, gaplashdi men. Anvar eri kulosam ustidan. Siz nima hazillashyapsizmi? Bizning ahvolimiz bo'lmasmi? Nima hazillashmayman. Bu bular kasal bo'lamiz. Kim bo'lib men gapirishga haqqim bor edi. Yo'q-ya. Bu ishga. Aytaman, nima qildi? Kim? Bu eri kelyapti. Bu kim demakchi? Ko'zni ochmagan bola qarabsiz bilan hozir gaplashadi. Mana hozir ko'zini ochish kerakmi? Sen ishlayapsizmi? Sabab bilyapti. Bitta maktabga bitta maktabga yotib oladimi? Sen kana ishlatgan boshqa narsadan hazil qil. O'zi xalq oladi, hozir eri keladi, o'zi xalq oladi. Yo'kimi joy qashuna kimni shunday qaymashib olayizmi, aka? Anvar, aka men hazillashib turmasam, men kulayotgan. Aktrisani olib chiqib ketsa bo'lardi. Hozir olib chiqib ketarlar aytilgan. Anvar, bu qoni kim bilan ketamizmi? Yurmay qara, yur, anda chiq. Bu yig'ilmoq chiqmadi bunda. Yaneydan bulayım, sen hatırlayacaksın. Gelemez nasıl de, gelemez. Ben bunu hazırlaştım. Hazırlaştım, ben cahil çıkıyor. Ne oldu bu lan? Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Maktabga borgim kelyapti. Agar etsiz sizga ham ko'zim ochmayman. Bu men senga tushuntiraman, qanaqa bo'lasan sen o'zi? Ha? Tomog'imni ham bo'g'ib qo'yding hozir. Siz yotiga kiraversinlar, har doimgidek yo'talib. Men bolalarni yaxshi ko'raman, senga ham yaxshilik. Alishki. Ketdi bo'ldi, hozir senga yotdi. Okey? Bitta narsa aytsam maylimi? Bitta narsa gapiray maylimi? Faqat sendan iltimos, ko'zim ochib dedim aka. Okey. Bu senga ishonmayman, va? Yo'q, okey. To'xtab turing, nima so'kmas, darrovda, okey. So'kishni men ham bilaman, bilasiz qanaqa jo'rlab, bo'rlab tashlayman, okey. Bu bola maktabga borgisi kelmayapti birinchidan. Ikkinchidan, yangiz bilan kuyovingiz o'rtasida muammo bor. O'shanga chiqaraman. Okey, tamiz, okey. Toshlatmang, va? Bu yotib turib bola. Bu okey, yotishini qarang. Men chiroyli yotibdimi bu holatni qarang. Bu pritchom endi maktab ota-onasi deysan, ha, yotib olamsan, unda o'yla gapirgan. Bola chaqang bor-u, maktabga nimaga borib istamayotgan. Pritchom maktab betaman. Okey. Hozir yotgan narsa katta bolani miyasiga kelmaydi. Qarabsiz, bitta narsa aytaman, bo'ldi, qarang. Doktor shuna chaqayman, bitta gap aytaman, doktorga ketaman. Ketsa menga to'shlayo, okey? Men sizni qo'yingiz deb keldim. Doktor. Anvar ekan o'zlari chiqarib tashlayotdilarmi hammani? O'ylagandan ham oson bo'ldi deyishimiz. Muhammad amin. Okey, ben bir katil istediğin derslerine hemen ofteşem akçıydı, ben uşak durdum kolu da, ona gidiyorum. Mağam, derslerine mi ofteşemsiz? Ne bak, ofteşem ya? Doktor. Bu bola Bu bola topu zeli bu kadar kolay. Bu bola. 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 B
yok. Ko'ngil ko'tarish bizni niyat. Bo'lar 100% kayfiyat. Hech bo'lmasin ziddiyat. Xafa bo'lish yok. Mana to'dan ko'radi. Kimdir mazzaqli kuladi. Yana du-du gap bo'ladi. Xafa bo'lish yok. Sanjar Bardayev o'ng tomon, Abror Baxtiyorovich chap tomon. O'rtada yulduzlar sarson. Xafa bo'lish yok. Anvar aka, qanaqa bolaga ishondingiz ko'zini ochsa, Dilshod aka ham hazillashiradi. Yo shunaqa bolajonmisiz? Endichi bitta narsani aytaman. Bolalar bilan ishlay burganingizdan keyin psixologiyasini qaysidir jihatlarini tushunib qolasiz. Qatida nima harakat, qatida to'g'ri gapiryapti, qatida. Lekin bir narsa aytamanki, hozirgi sharoitda ko'pchilik bolajonlarcha haqiqatdan maktabdan bezillab qoldi. Nimaga? Kasal bo'ldi-da, qanaqadir jihatdan kasallik bo'lgani uchun ham karantin. Karantin bo'ldi. Uy bolalarcha ko'p uyi bolasi bo'lib qoldi. Endi maktabga chiqsa, masalan bog'chaga borsa, fikrlash qobiliyati yana ham kengaydi. Lekin maktab yaxshi edi, men bizga bolaga shunaqa sharoit qilib berdikki, odam kirayotganda Dilshod akamga yetdik. Yo'talib kiring, o'shani ko'zingni yumib olgin dedik. Siz shunga ham ahamiyat bermaysiz. Har kirayotganda Dilshod akam yo'talib kirdilar. Qanchalik bola ko'zini yumib oldi. Mana bolani palatasiga kirayotganda o'zida bitta muhit bo'ladi-da. O'sha men Rizka o'sha meni etib pishirib bo'lgan ekanlar-da. Shunda kirib ketdi, mazasi yo'q. Chunki bunaqa sharoit meni hayotimda 3 marta bo'lgan. O'sha bu yerda anaqalar ota-onamda, keyin akamlarda bo'lgan-da. Bu holatga kirgandan keyin bu nimaligini aytadi. Kasal kasal emas, kasal boqqan kasal. Kasal. O'shaning uchun ana bolani ko'rganingizdan keyincha holatingiz shirqillaysiz-da. Palatani o'zidek muhit, ana shlankalar, kislorod, yana nimadir doktor. Bizani xafa bo'lishi ko'rsatuvini juda ham ko'p ish maktab yoshidagi bolalar ko'rsadi. Biz bu lahamizdan nima demoqchi edik? Maktabga bormaslik yaxshi emas, o'qish kerak. O'qish kerak. O'zi 11 yilgina. Insoncha o'zingiz ham hatto to'g'ri eslaymiz, sog'inamiz, qumsiymiz. Joy keladi, mana shu yerda o'qishimiz kerak edi. Bekor o'qimagan ekanmiz deb qo'yadigan joylar ham bo'ladi. Qarshilar sog'inamiz, haligacha sog'inamiz. Mana shu ko'rsatuv orqalichi men Anvar ichki dunyosini yana boshqatdan kashf qildim. Qoy, Anvar aka rahmat sizga. Sog'i ham yaxshi. Bosh xomiyimiz. Bravo. Sut va saroq mahsulotlar siz yordam bergan sizga rahmat aka. Ovora bo'libsizmi? Ovorasi. Xafa bo'lishni ko'rsatuvdan? Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvdan. Xafa bo'lmadi. Lekin bir narsasini aytaman. Qochib yurib babim shu hozir. Xafa bo'lishga gap yo'q. Gap yo'q. Dilshod aka sizga yordam berganingiz rahmat. Anvar aka siz xafa bo'lmaganingizga rahmat. Rahmat sizlarga. Bizni teletomoshabinlarimizga rahmat. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvni kutib, sevib tomosha qilayotganlarga bizning bosh homiyimiz Bravo sut va saroq mahsulotlari, hamkorlarimiz Louis Gabor brendi, diplomat erkaklar kiyimi va mikrokam savdo belgisi. Agarda siz bizning kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lishib. Bravo saryog'ini tanlang. Bravo. Haqiqiy saryog'. Haqiqiy lazzat. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tomida bizni ko'ring har hafta. Hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.